Assalomu alaykum. Adliya vazirligining qonunchilikda yangiliklar loyihasi doirasida hafta davomida qabul qilingan qonunchilik hujjatlarining qisqacha mazmuni bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Dastlabki hujjatimizga asosan milliy haydovchilik guvohnomasini Rossiyadagi konsullik muassasalari orqali yangisiga almashtirish tartibi belgilandi. Hukumat qarori bilan O'zbekistonning Rossiya Federatsiyasidagi konsullik muassasalarida O'zbekiston Respublikasining eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomasini yangisiga almashtirish tartibi bo'yicha vaqtinchalik nizom tasdiqlandi. Nizomga ko'ra, yangi namunadagi milliy haydovchilik guvohnomasi konsullik muassasasi orqali Ichki ishlar vazirligining yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan rasmiylashtiriladi. Talabgor eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomasini yangisiga almashtirish uchun konsullik muassasasiga ariza bilan shaxsan murojaat qiladi. Konsullik muassasasi talabgor nomidan so'rovnomani to'ldirib, 1-3 kunida Ichki ishlar vazirligining yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasiga yuboradi. Yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi taqdim etilgan ma'lumotlarni ko'rib chiqib, 1-3 kunida yangi namunadagi milliy haydovchilik guvohnomasini rasmiylashtiradi hamda uni Tashqi ishlar vazirligi konsullik huquqiy departamentiga yuboradi. Shunga ko'ra, Tashqi ishlar vazirligi konsullik huquqiy departamentiga haydovchilik guvohnomasini konsullik muassasasiga diplomatik pochta orqali taqdim etadi. Eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomasini yangisiga almashtirish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 70% miqdorida to'lov, shuningdek 20 dollar miqdorida konsullik yig'imi, 20 dollar miqdorida haqiqiy xarajatlarning o'rnini qoplash uchun yig'im undiriladi. Navbatdagi hujjatimizga asosan, hukumat qarori bilan iqtisodiyot tarmoqlarida kamida 5 yil stajiga ega bo'lgan fuqarolarni sirtqi va kechki ta'lim shakliga suhbat natijalariga ko'ra tabaqalashtirilgan to'lov kontrakt asosida o'qishga qabul qilish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Nizomga ko'ra, kamida 5 yil stajiga ega fuqarolarga suhbat natijalariga ko'ra tabaqalashtirilgan to'lov kontrakt asosida o'qishga kirishi uchun tavsiyanoma beruvchi vazirlik, idora va yirik xo'jalik birlashmalar ro'yxati har yili 1-iyulgacha tasdiqlanib, ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinadi. Vazirlik, idora va yirik xo'jalik birlashmalari har bir o'quv yili uchun markaziy va hududiy tuzilmalari hamda tizim tashkilotlaridan 100 nafargacha talabgorga tavsiyanoma berishi mumkin. Tegishli tavsiyanomaga ega fuqarolar har yili 20-iyuldan 10 avgustgacha Davlat test markazining maxsus elektron tizimi orqali ro'yxatdan o'tkaziladi. Suhbat jarayonlari har yili 20-avgustdan 30-avgustgacha bo'lgan muddatda tashkil etiladi. Natijalarga ko'ra, 100 ballik baholash mezonida 55 ball va undan yuqori ball to'plagan abituriyentlar oliy ta'lim muassasasi rektori buyrug'i bilan tabaqalashtirilgan to'lov kontrakt asosida talabalikka tavsiya etiladi. Tavsiyanomalar faqatgina berilgan o'quv yili uchun amal qiladi. Nizom oliy harbiy va harbiylashtirilgan ta'lim muassasalariga, O'zbekistondagi xorijiy va nodavlat oliy ta'lim tashkilotlariga hamda ularning filiallariga nisbatan tatbiq etilmaydi. Mazkur tartib 2022 yil 1 maydan kuchga kiradi. Joriy yilning 4 noyabrida Vazirlar Mahkamasining ayrim qarorlariga o'zgartirishlar va qo'shimchalar kiritildi. Kiritilgan qo'shimchalarga ko'ra, bakalavriat va magistratura talabalari uchun prezident va davlat stipendiyalarini tayinlash tartibi alohida tasdiqlandi. Prezident stipendiyasi har bir oliy ta'lim muassasasi bakalavriat talabalarining 1 bitiruvchi kurs talabasiga tayinlanadi. Boshqa davlat stipendiyalari oxirgi 2 kursda o'qiyotgan talabalarga to'lanadi. Stipendiyalar uchun nomzodlarni ko'rsatish oliy ta'lim muassasalari kengashlari tomonidan talabgorlarning o'quv va ilmiy faoliyatini ommaviy muhokama qilish asosida amalga oshiriladi. Oliy ta'lim muassasasi kengashi qaroriga asosan tanlovlarning navbatdagi bosqichiga tavsiya etilgan nomzodlar stipendiya.edu.uz tizimiga har yili 1-15 avgust kunlari kiritiladi. Stipendiya tayinlash haqidagi tavsiyanomalarni berish 10-30 sentyabr kunlari ko'rib chiqiladi. Stipendiyalar 1 sentyabrdan tayinlanadi. 2024 yil Parij shahrida bo'lib o'tadigan 33 yozgi olimpiya va 17 paralimpiya o'yinlariga O'zbekiston sportchilarini kompleks tayyorlash to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qaror bilan 2024 yil Parij shahrida bo'lib o'tadigan 33 yozgi olimpiya va 17 paralimpiya o'yinlariga O'zbekiston sportchilarini tayyorlash dasturi hamda maqsadli ko'rsatkichlar tasdiqlandi.
Maqsadli ko'rsatkichlar quyidagilarni nazarda tutadi. Olimpiya o'yinlari bo'yicha 244 ta dasturda ishtirok etish hamda 26 ta sport turi bo'yicha 103 ta litsenziyani, shu jumladan 8 ta istiqbolli olimpiya sport turlari bo'yicha 31 ta dasturda ishtirok etish va litsenziyalarni qo'lga kiritish, paralimpiya o'yinlari bo'yicha 476 ta dasturda ishtirok etish hamda 12 ta sport turi bo'yicha jami 105 ta litsenziyani qo'lga kiritish nazarda tutilmoqda. 2022-2023 o'quv yilidan olimpiya zaxiralari sportchilarini tayyorlashga ixtisoslashtirilgan sport ta'lim muassasalarida ayollar uchun qabul kvotalari oshiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Mazkur hujjatlarning to'liq matni bilan lex.uz sayti orqali hamda qonunchilikda yangiliklar bilan Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanali orqali tanishib borishingiz mumkin.